Olimlarning fikricha sayyoramizda 500 mingdan ortiq orollar mavjud. Ularning aksariyati Yaponiya, Indoneziya, Filippin, Norvegiya va boshqa mamlakatlar yaqinida joylashgan. Bizning fikrimizcha orollar palma daraxtlari o'sadigan va egzotik qushlar sayr qiladigan jannat joylarga o'xshaydi. Biroq dunyoda siz borishni xohlamaydigan orollar ham mavjud. Ushbu yer uchastkalariga qadam qo'ysangiz, siz o'lik kasalliklarni yo'qtirishingiz, yirtqichlarning qurboni bo'lishingiz va tushunarsiz sabablarga ko'ra yo'qolib ketishingiz mumkin. Lekin nega bu orollar shunday xavfli joylarga aylangan? Ba'zi hollarda tabiat buni buyurgan, lekin ko'pincha orollar odamlarning aybi bilan mashhur bo'lgan. Keling, yerdagi eng xavfli orollarni ko'rib chiqaylik va ularni nima uchun bunday deb hisoblashini bilib olaylik. Quyimadi Grandi oroli. Ehtimol siz bu orol haqida ko'p marta eshitgansiz. Ehtimol sayyoramizdagi g'ayrioddiy joylar haqida biron bir hujjatli film ushbu ilonlar o'yini eslatmasdan qila olmaydi. Braziliya qirg'oqlaridan 35 km uzoqlikda joylashgan orolda orol batroplari, Batropus insularis turiga mansub minglab ilonlar yashaydi. Uzunligi 1 metrgacha bo'lgan bu jonzotlarning tishlashi quyqumalarni nekroziga, oshqozon-ichakdan qon ketishiga va boshqa dahshatli oqibatlarga olib keladi. Bu orolga tashrif buyurish taqiqlangan, biroq ba'zida sayyohlar guruhlari maxsus guruhlar hamrohligida unga suzishadi. Zaharli ilonlar yo'q bo'lib ketish arafasida edi, lekin tabiat ularni eng noodatiy tarzda himoya qilgan. Bir vaqtlar orol materik bilan bog'langan, ammo dengiz sathining ko'tarilishi suv bosishiga olib keldi. Bu orol ilonlari suzishni bilmaydi, shuning uchun ular tuzoqqa tushdilar. Uzoq vaqt davomida ular boshqa hayvonlarni faol ravishda ko'paytirdilar va iste'mol qildilar. Shuning uchun endi ular orol deyarli butun maydonni egallaydilar. Izu arxipelagi Miyakajima oroli. Yaponiyadan unchalik uzoq bo'lmagan joyda Izu orollari guruhi mavjud bo'lib, ular orasida Miyakajima eng xavfli hisoblanadi. 2000-yildan 2004-yilgacha uning ustida Oyama vulqoni otilib, havoga zaharli oltingugurt bog'larini chiqargan. Bu emissiyalar hanuzgacha sodir bo'ladi. Shuning uchun orolda havodagi zaharli moddalar konsentratsiyasi ko'tarilganda signalni yoqadigan maxsus sensorlar o'rnatilgan. Agar orol aholisi signalni eshitsa, ular gaz niqoblarni kiyish uchun yugurishadi. Axir hech kim ko'z va nafas yo'llarini bezovta qiladigan zaharli moddani nafas olishni xohlamaydi. Keyin esa butunlay bulutli kunga aylanadi. Ammo nima uchun odamlar hali ham u yerda yashaydilar? 21 asrning boshida 3000 kishi evakuatsiya qilingan, biroq ularning ba'zilari bir necha yil o'tib qaytib kelishgan. Va bu nafaqat ularning uylari xavfli orolda joylashgan. Bundan tashqari ma'lum bir ilmiy kompaniya qaytib kelganlarga oltingugurtning inson tanasiga ta'sirini o'rganishga ruxsat bergani uchun pul to'lagan. Bikini Atol oroli. Tinch okeanda joylashgan Bikini Atol orolining nomi kokos joyi nomi deb tarjima qilish mumkin. U yerda odamlar juda yaxshi yashashgan, ammo 1946-yilda AQSh hukumati ularni qo'shni orollarga ko'chirdi va barchasi yadroviy bombalarni sinab ko'rishlari kerakligi uchun. 1946-yildan 1958-yilgacha harbiylar tomonidan 67 ta yadro sinovi o'tkazildi. Masalan, u yerda 1945-yilda Yaponiyaning Nagasaki shahriga tashlangani va 80 mingdan ortiq odamning o'limiga sabab bo'lgan semiz odamga o'xshash bomba sinovdan o'tkazilgan. 1968-yilda AQSh hukumati orolda yashash uchun xavfsiz ekanligini e'lon qildi. Biroq bularning barchasi yolg'on edi. Uyga qaytgandan keyin 840 ga yaqin odam saraton kasalligidan vafot etdi va bu ommaviy o'lim ehtimol yadroviy sinovlarning oqibatlari bilan bog'liq. Ushbu dahshatli voqealardan yarim asrdan ko'proq vaqt o'tganiga qaramay, Bikini atolida o'sadigan o'simliklar hali ham xavfli. Shuning uchun bu orolga bormaslik yaxshiroqdir. Gruinard oroli. Shotlandiya hududida Gruinard oroli bor va uning taqdiri ham juda qiyin bo'lib chiqdi. U yerda hech kim yashamagan, shuning uchun Parton Down harbiy laboratoriyasi Angliya tadqiqotchilari unda biologik qurollarni sinab ko'rishga qaror qilishdi. 20 asr o'rtalarida orolga 80 ta qo'y olib kelingan. Shundan so'ng samolyotlar uning yuzasiga sporalari kuydirgi qo'zg'atuvchi Bacillus anthracis bakteriyasi bilan to'ldirilgan bombalarni tashlagan. Bu kasallik teriga ta'sir qiladi va chak va o'pkaga yaxshi zarar yetkazishi mumkin. Umuman olganda bu juda halokatli narsa. Kasallik hayvonlarni yo'q qildi va biologik qurollarning samaradorligi isbotlandi. Bunday bomba butun orollarni cho'llarga aylantirish mumkin. Uzoq vaqt davomida orolning tuprog'i ifloslangan edi, ammo keyin olimlar buni yaxshilab tozalashdi. Ayni paytda orolda hayvonlarning ayrim turlari yashaydi va ular mutlaqo sog'lom. Ammo bu hali ham xavf tug'dirmaydi degani emas va sayohat qilishda bu oroldan uzoqroq turish yaxshiroqdir.
Shimoliy Sentinel oroli Tailanddan unchalik uzoqda bo'lmagan joyda jangovar abraginlar yashaydigan tanho Sentinel oroli joylashgan. Ular hech kim bilan bog'lanishni xohlamaydilar, shuning uchun ularni kam odam ko'rgan. Olimlarning fikriga ko'ra, abraginlar jamiyatda 400 ga yaqin odam bor. Bu sivilizatsiya ta'sir qilmagan odamlarning so'nggi aholisi ekanligiga ishonishadi. Orolga yaqinlashmoqchi bo'lgan odamlar bunga javoban o'q va nayza yomg'irini olishadi, chunki mahalliy aholi hech kimni yaqinlashtirmaydi. Qoidaga ko'ra, orolning barcha mehmonlari hayotdan ko'z yumadi. 2006-yilda mahalliy aholi orolga tasodifan tushib qolgan 2 hind baliqchini o'ldirgan. Ayni paytda insoniyat mahalliy aholi bilan bog'lanishga urinmayapti. Orol zilzila va sunamidan zarar ko'rganida mahalliy aholi samolyot va qayiqlarga o'q otgan. Ularning oldiga bormaslik yaxshiroqdir va nafaqat mahalliy aholining dushmanligi, balki ularning sog'lig'i uchun ham. Gap shundaki, orol aholisi endi biz uchun xavfli hisoblanmaydigan kasalliklarga qarshi immunitetga ega emas va juda oson kasal bo'lib qolishi mumkin.